Avvalambor assalomu alaykum hurmatli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Subsidiyasidan chiqqan do'stlarimiz uchun, subsidiyaga uy qidirib yurgan mijozlarimiz uchun kvartiralarimiz bor. Sizlarga qisqacha bir video obzorni boshlaymiz. Qani kirib ketdik, ko'rsatib o'tamiz. Bu kirish koridorimiz, bizimizda uzungina koridor. Bu tarafimizda bitta umumiy sanuzel joylashgan bo'ladi. Bu tarafda umumiy sanuzel, bu joyda sanuzel, bu joyda esa oshxonamiz joylashgan. Bu joyda oshxona qismimiz va qolgan xonalarni ham ko'rsatib o'tamiz. Bu joyda bitta mehmonxona qismi qilsak bo'ladi. Bu joyga mehmonxona qismimiz kattagina, keng, shinam, yorug'gina mehmonxona qismimiz. Bu joyda bitta mehmonxonamiz va ikkita xonalarni ko'rsatib o'tamiz. Mehmonxonamizning yonidagi xonada bitta kattagina, kenggina bolalar xonasi joylashgan. Bu joyda bolalar xonasi mavjud. Va keyingi qismimiz kattalar yotoqxonasi bo'ladi. Bu joyda dushovoy ichkarida bo'lgan kattalar yotoqxona qismimiz mavjud. Dushovoy ichkarida kattalar yotoqxona qismi. Do'stlar, kimga qiziq bo'lsa kelib, ko'rib, realniy ko'zlaring bilan ko'rib xarid qilishliklari mumkin. Buni narx-navosiga keladigan bo'lsa, kvadrati 4.700 ming so'mdan aytilyapti. Kvadrati 4.700 ming so'm. Endi umumiy subsidiyasi chiqqan insonlarga keladigan bo'lsak, примерно 65 million so'm to'lov bilan subsidiyaga chiqib ketadi bu joyimiz. Naqqa olaman degan mijozlarimiz uchun ham albatta naqqa ham sotishligimiz mumkin. Bu dom yuridik manzilini eslatib o'tamiz. Farg'ona viloyati Uchko'prik tumani Shodlik ko'chasi 6-etajda 3 donagina kvartiramiz qoldi. Do'stlar, bizni kuzatishda davom etinglar. Hali bundan da ko'p obzorlarni berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat, sog' salomat bo'linglar.